Assalomu alaykum hammaga. Yana Xorazm viloyati Shovot tumanida Big 6 va Bronze 708 bir oylik fındık jo'jalarimiz bor. Mana holatlari yaxshi. Yurganlaringizga don yeyishine gap yo'q. Mana kuzakda to'y ataman. Ya boshqa bir narsalarni niyatlaganlar uchun. Hozir mana shu 4 oy tayyor bo'ladigan narsa sentyabr, oktyabr, noyabr, dekabr yangi yilgacha bo'lgan holatda ajoyib yuz beradigan yurishi yaxshi bir fındık jo'jalaylar. Aloqaga o'rasizlar Xorazm viloyati Shovot tumanida. Tumanlarimizga Xorazm ichida dastavka yo'la qo'yib qo'yman. Bunda dastavka kelamiz abetacha. Aloqaga chiqasizlar. Planshetlar ro'yxat bo'yicha dastavka qilamiz. Bugungi kundagi narxi 170 ming so'm. Kunina o'zgaradi narx. 2 kundan 3 kundan narx o'zgarishi mumkin. 1000 so'm, 2000 so'm bilasizlar. Don yeyishidan nisbatan o'zgarish bo'ladi.